Habib Nurmagomedov, Conor McGregor, Mahmud Murodov bu sportchilarni nima bog'lab turadi? Albatta, haqiqiy erkaklarga xos qalin soqollar. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, soch va soqol o'sib chiqishi uchun uning ildizida qon aylanishi normal holatda bo'lishi kerak. Bu protsessni tiklashda ishlatiladigan original dori vositalarini faqatgina Beksavdo internet magazinidan topishingiz mumkin. Beksavdo internet magazini 100% original vositalarni Rossiya bo'ylab bepul yetkazib berishadi. Vodiy TV obunachilari uchun 10% chegirmalar mavjud. Assalomu alaykum UFC janglarini qoldirmay ko'radigan kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugungi roligimiz birinchi o'zbekistonlik UFC jangchimiz Mahmud Murodovning bugungi kundagi darajasiga chiqquncha mashaqqatli bosib o'tilgan yo'ldagi qiyinchiliklari, ya'ni uning mag'lubiyatlari to'g'risida bo'ladi. Dunyoda qaysi sport turi bo'lmasin, albatta qiyinchilik va mag'lubiyatlarsiz bo'lmaydi. Ayniqsa yakkalik sport turlarida g'alaba mag'lubiyat bilan yonma-yon yuradi. Bu sport arzimaydigan dayda kuchsiz zarba ham sizni mag'lubiyatga uchrashingizga sabab bo'lishi mumkin. Hatto boks qiroli Muhammad Ali ham o'z faoliyati davomida bir necha bor mag'lubiyatga uchragan. Bugungi roligimiz qahramoni, hamyurtimiz Mahmud Murodov ham MMA sportiga yangi kirib kelgan kezlarida ba'zi xatolari sababli mag'lubiyatga uchragan. Lekin Mahmud bu mag'lubiyatlardan to'g'ri xulosa chiqarib, o'z xatolari ustida tinimsiz ishlardi. Ertayu kech mashg'ulot zalidan chiqmay tinimsiz mashg'ulotlar o'tkazardi. Bu mashg'ulotlar albatta o'z samarasini berdi va Mahmud Murodov ketma-ket g'alabalar seriyasini qayd etib kelmoqda. Shu tariqa Mahmud UFC'dan taklif oldi va UFC'dagi dastlabki janglarini ham ajoyib g'alabalar bilan boshladi. Shunday paytlar bo'ladiki, siz chet eldasiz va uydan chiqmagan holda oila a'zolaringizga pul yuborishingiz kerak. Unda sizga bir ajoyib taklifim bor. Sizlarga ishonchli Uzpay saytini taklif qilaman. O'zbekistonga kam foizli pul o'tkazmalarini Uzpay sayti orqali tez va qulay tarzda amalga oshirishingiz mumkin. Oilangizga pul yuborasiz va pul shu zahoti ularning bank kartasida bo'ladi. Chet eldan turib tanishingizning telefon hisobini to'ldirib, uni xursand qilmoqchimisiz? Bularning barchasini Uzpay rasmiy saytidan oson va tez amalga oshirishingiz mumkin. Mahmud Murodov 2012-yilda uncha mashhur bo'lmagan Cavani Yel promotionida MMA karyerasidagi dastlabki jangini o'tkazadi. Ikki bor texnik nokaut bilan raqiblarini mag'lub etib ketayotgan Mahmud Murodov obro'si bo'yicha mashhurroq MMA A promotionida MMA'dagi dastlabki mag'lubiyatini qabul qilib oladi. 2012-yilning 30-sentyabri. MMA A promotioni. 2-0 rekordga ega o'zbekistonlik yigit g'alaba xumorida qisqa muddat ichida o'zidan ancha kuchli hisoblangan jangchiga qarshi jangga rozilik beradi. Ammo bu shoshma-shoshalik unga qimmatga tushishini hali anglab yetmagandi. 22 yoshli Mahmud MMA'ga endi kirib kelganiga qaramasdan, u polshalik kuchli raqib Kamil Tsibinskiyga qarshi oktagonga ko'tariladi. Jangni ajoyib ko'tarinki kayfiyatda boshlagan Mahmud jang planiga mos kelmaydigan jang qilishga kirishadi. Jang boshlanganidan 2 daqiqa o'tib, yosh Mahmud raqibini parterga yiqitishga erishadi va o'zi bilmagan holda professional karyerasini birinchi mag'lubiyatli usulga kirib qoladi. Mag'lubiyatdan Mahmudning jahli chiqqanini uning harakatlaridan bilish qiyin emas edi. Shunday qilib, bu jangda Mahmuddan ancha tajribali bo'lgan Tsibinskiy submission usuli bilan g'alabaga erishadi. Mag'lubiyatdan g'azablangan Mahmud oradan 20 kun o'tib, ya'ni 2012-yilning 20-oktyabrida yana oktagonga qaytadi va germaniyalik Kristof Shtaymanga qarshi jang qiladi. Bu jangda Mahmud raqibiga hech qanday imkoniyat qoldirmaydi. Ushbu g'alabadan keyin uning shaxsiy rekordi 3-1 ko'rinishda edi. Oradan 2 yil o'tib, Mahmud ikkinchi bor mag'lubiyatga uchraydi. Ushbu mag'lubiyatni hakamlar qaroriga ko'ra qabul qilib olgandi. 2013-yil 11-may sanasi ham Mahmudning hayotida sinovli kunlardan biri bo'lib tarix yozilgan. BA promotioni tashkil etgan katta turnir. 4 ta g'alaba va 2 ta mag'lubiyat bilan jangchilik faoliyatini davom ettirayotgan Mahmud Murodov o'zidan ancha kuchli bo'lgan 3-0 rekordga ega polshalik Matsey Razansizga qarshi. Raqibining nozik taraflarini vaqtida payqagan Matsey Razanskiy Mahmudni 2 raundda bo'ynidan bo'g'ish usuli bilan mag'lub etadi. Bu yosh Mahmudning 3 mag'lubiyati edi. Lekin bu hammasi emas. Oradan yana ko'p vaqt o'tmay Mahmud Murodov 4 mag'lubiyatini ham o'z hisobiga yozib qo'yadi. 4 g'alaba va 4 mag'lubiyatga ega o'zbekistonlik yosh jangchi faoliyatini yakunlash haqida o'ylar edi. Kamiga Mahmud Chexiyaga ishlash uchun kelgandi. Uning zimmasida vatanida yashab turgan ota-onasiga pul ishlab yuborish va jangchilik faoliyatini davom ettirish kabi tanlov turardi.
orzularga intilayotgan yosh Mahmud muhojir bo'lib kunduzi ishlar, kechasi esa sport zaliga kelar edi. Shu paytlari u o'ziga shunday so'z berdi. Men yana bir bor jangda qatnashaman. Agar shu jangimda ham mag'lub bo'ladigan bo'lsam, men MMA'ni tashlayman. Yaratganga yo'llagan iltijolari yetib borgani uchun 2016-yilgacha faqat g'alabali janglar olib boradi. U 4 yil ichida nafaqat promotion chempioni, balki Chexiyaning eng taniqli MMA jangchisiga ham aylandi. 2016-yilda Mahmud Murodov hozirgacha bo'lgan karyerasidagi oxirgi mag'lubiyatini boshdan o'tkazadi. Murodov 2016-yil bo'lib o'tgan turnirda David Ramirezga XFN kamarini oldirib qo'ygandi. Bu jangda yelka suyagini sindirib, mag'lubiyatga uchragan Murodov jangdan so'ng bu mag'lubiyatni haqiqiy jangchilarda qabul qilib olgandi. David Ramirezning g'alabasi tasodifiy sodir bo'ldi, lekin bu bilan o'zimni oqlamoqchi emasman. U g'alabaga loyiq. Men jangda biroz xatoga yo'l qo'ygandim. Demak, bu mag'lubiyat taqdirimga yozilgan ekan. Mag'lubiyatlarni tan olish ham martlarga xos xislat va eng asosiysi, mag'lubiyatdan to'g'ri xulosa chiqarish sportchini oldinga harakatlanishiga sababchi bo'ladi. Ramirezga kamarini oldirib qo'yganidan so'ng Murodov jarohatini tiklab oladi va g'alabaga bo'lgan ishtaha bilan 2018-yilda XFM Promotionning haqiqiy chempioni kim ekanligini barchaga isbotlab qo'yadi. Muddatidan avval jang to'xtatiladi va kamar o'z egasiga qaytadi. Barchamizga ma'lumki, Mahmud Murodov taniqli promotionlar bo'lmish XFN, WBK, WBCEO, Octagon MMA turnirlarining chempioni sanaladi. Mag'lubiyat va qiyinchiliklarsiz g'alabaga erishib bo'lmaydi. Barcha kasblarni qiyinchiliklari bo'lgani kabi, MMA sportida ham jangchilarni o'z sport karyerasida o'ziga yarasha sinovlari va pastu balandlari bo'ladi. Yurtdoshimiz ham sportni endi boshlagan paytlari o'sha hayotining pastu balandlaridan o'tishga majbur bo'lgan. Hozirda ham yurtimiz dunyoning eng kuchli va mashhur promotioni UFC ning jangchisi sanaladi. Bu promotionda bor yo'g'i 2 jang o'tkazgan bo'lishiga qaramay, barchaning e'tiboriga tushgan. Hozirda ham yurtimiz 24-6 rekordi bilan MMA olamida yangi marralarni zab etishga tayyor bo'lib turibdi. Hamyurtimizning navbatdagi jangi qachon va kimga qarshi ekanligini bilmoqchi bo'lganlarga yuqorida o'sha rolikning ssilkasini yozib qoldiraman. Akalar, UFC 21 noyabr kuniga yana bir dahshatli raqamli turnirni o'tkazadi. Unda qo'shni yurt vakili Valentina Shevchenko o'zining navbatdagi jangini o'tkazadi. Bu janglarni tomosha qilib, janglardan pul ishlab topishni xohlasangiz, kommentariyada omad ssilkasini yozib qoldiraman. Rolik so'ngida mag'lubiyatli damlarini boshdan o'tkazayotgan yoki hayotda qiyin vaziyatga tushib qolganlar uchun ajoyib motivatsion rolikni tomosha qilishingizni tavsiya etaman. Hozirda siz qo'lingizda yerdagi eng qimmatli manba vaqt ekanligini va u muqarrar ravishda tugashini anglamaysiz. Negadir biz hayotimizning har yili, daqiqasi, soati bizning hukmimizda ekanligini unutamiz. Hamma o'ylaydi, a vaqt hali bor. Keyin tushunadiki, o'sha paytdagi imkoniyatlarni qo'ldan boy berganini, o'sha paytda qila oladigan barcha narsani eslaydi. Keyin esa imkoniyat eshigining qichqirig'ini orqasidan eshitadi. Shunday qilib, yaxshi xabar shundaki, siz hali ham buni oldini olish imkoniyatiga egasiz. Butun umrim davomida eshitganim, sizga shunchaki omad kulib boqdi. Bularning barchasi bekorchi gaplar. Hamma narsa o'zingizga bo'lgan odatiy ishonch bilan boshlanadi. Men kundan kun ertalab soat 5:00 da turar edim va fe'l atvorimni jilovlar edim. Meni hech kim ko'rmas edi, lekin men baribir har kuni ertalab turib mashq qilar edim. Shunday qilib o'zimga bo'lgan ishonchimni kuchaytirdim. Va bir kun barcha tayyorgarliklarim atomlar kabi hayotimdagi eng asosiy imkoniyatlarim bilan duch kelishga ishonar edim. Siz taqdiringizni har doim faqat o'zingiz boshqarasiz. Boshqa hech kim, faqat siz. Men sizdan so'rayman, iltimos, maqsadingiz uchun biror bir ish qilishni boshlang. Qiyinchiliklardan qochmang, janglarda qatnashing. Nokdaun holatiga tushing, faqat shundagina haqiqiy jang qilishni o'rganasiz. Shu tarzda siz har vaziyatda oyoqda tik turishingiz mumkin.
yana bir yengilishingiz kerak bo'lgan narsa bu qo'rquv. U sizni qamrab oladi va sizning barcha imkoniyatlaringizni o'g'irlaydi. Parazit kabi o'zingizga bo'lgan ishonch orqali oziqlanadi. Va bu qo'rquv hissini sezganingizda, siz uni o'sha onda yoq o'ldirishingiz mumkin. Ammo siz buni qilmaysiz, aksincha qochasiz. Sizni orqaga tortadigan bu qo'rquvning ma'nosi nima? Nega endi o'rningizdan turib hayotingizni boshqara olmaysiz? O'zingizga savol bering. Bu narsa sizni qachongacha orqaga tortadi? Siz hozir ekran ortida o'tirib, o'zingiz birinchi qadamni qo'yishingiz kerakligini tushunib turibsiz. Bilaman, birinchi qadam eng qiyin, ammo buni bajarish kerak. Oxir-oqibat, o'zingizda kuch topib, maqsadingiz sari